Sorry. A bilan bitta seni nonushtaga qo'shib yeb yubordingizmi? Tushunmadim. Birinchidan, tushunmadim emas, tushunmadim bo'ladi. Ikkinchidan, solikmas, assalomu alaykum bo'ladi. Assalomu alaykum, Yashulla. Alaykum. Ayni eshitayin, Xorazmdanman-ku, og'a. Amerikalik bo'lmaysizmi? Assalomu alaykum bo'ladi. Salom. Alik. Ha, assalomu alaykum. Ha, bu boshqa gap. Va alaykum assalom. Qalaysiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Tushunmadim. Assalomu alaykum. G'alati emasmi? Ey, odam odam bilan ko'rishganda assalomu alaykum deydi. Bu oddiy farosat.